turmushga chiqmagan qizda agar sal rivojmana onaxondan eshitganman shuni to'qsondan oshgan onaxondan o'sha hayot ham o'zgarib ketdimi deb aytib beraardaa turmushga chiqmagan balog'atga yetgan qizda agar ayollik rivojlanib ketsa qattiq latadan tortib baylab qo'yar ekan shu ko'ylak kiygani ko'rinmasin bugun nima bo'lyapti nima bo'lyapti bizni qizlarimizga qani uni otasi yo'qmi onasi yo'qmi Alloh bergan laqod la olloh ahsani taqvin deydi Alloh. biz insonni juda ham chiroyli shakl shamoyilda chiroyli yaratdik deydi Alloh bergan chiroyni Alloh bergan qodi qomatni o'zingni eringga ishlatgin degan narsani bugun nimaga ishlatishyapti butun yoshlarni ongini zaharlayapti o'zini qodi qomati bilan chiroyi bilan bu o'ylaydiki o'zim qilib oldim deb o'ylaydi olloh sani urod qilib tug'ildirib qo'yganda nima qilarding shunaqalar yani inshaolloh internetda ko'radi shular orqasini oldini ishiribolib ko'satayotgan ahmoqlar qaraysiz o'zbek qarasangiz muslima yana mana uye urib ko'rsatib qo'yadi man aytdim man toza bo'lsa bo'ldi toza bo'lmay o'lsin s o'sha qalbingsani sanaqa tozalar yana nima emish ulanganni ko'pini ko'rding nimasini ko'rding aytchi agar ochiqchasiga gapiradigan bo'lsak o'rangandachi besh foiziga bormaydi fohishasi bordir fohishasi besh foizga bormaydi bekorga haligi jar solib gapirmayapmiz milliy qadriyat diniy qadriyat qaytaylik biz u alomoncha madaniyatga qarab o'tib ketyapmiz fikrimiz ongimiz dunyoqarashimiz qayedan keldi qizlarni gulni orqaga otishlik ahmoqlar qayerdan keldi bu narsa g'irt bug g'ayridinlarni ishiku bu ushlab olgan o'sha erga teyanish ularga o'xshatmaylik biz o'zimizni o'sha alomoncha madaniyatda qizlarni turmushga chiqmasligi bolalarni uylanmasligi qizlar qizlar bilan bolalar bolalar bilan kerak bo'lsa o'sha ashi ishlarni qilib yurishligi farzand ko'rmasligi haqida g'oya tarqatiladi mana chiqing chetga qirq yoshgacha u общественный yuradi ularni fikri shu ayol kishi обшая ki deydi bir biriga to'g'ri kelib qolsa bo'ldi shunday donni bir biriga beradi yana ketaveradi erga tegmaysanmi desa qirqqa kirdim nima qilaman deyi deydi keyin nima bo'ladi xor bo'ladi keyin yuradi lekin o'sha qariyalar uyda xor bo'lib asavvu qarigan odamlarni pulga o'zi qaratadi o'zini o'zi biz musulmonmiz biz o'zbek biz o'zbekbiz biz qirg'izbiz qozoqmiz ha bu shu joylar bilasizmi musulmonligi bilan ajrab turadi odob axloqi bilan ajraydi qozoq qirg'iz tojik o'zbek bitta man mə millatchilik qilmoqchi emasman mə. bizni yurtimizga bizni o'lkalarga islom dini yuz yil bir asrga qolib qolmasa kirib kelgan boshida o'n uch asrdan o'tdida bizga islom dini kirib kelganiga nima demoqchiman de shu millatlar ko'proq islom bilan tarbiyalandi shuning uchun milliy qadriyat bilan diniy qadriyatni bunday solishtiringda kopiya bir biri bilan lozimsiz onaxon bo'lganmi umuman bo'lmagan uyatsiz onaxonlar bo'lganmi umuman bo'lmagan ichi kimi ko'rinadigan kiyim kiymagan onalarimiz beli ochiladigan kiyim kiymagan onalarimiz xor bo'lib atbatni ko'rsatadigan kiyim kiymagan onalarimiz o dindan gapirsa g'ash keladigan eshat shuni milliy qadriyating sani shu